assalomu alaykum mani savolim shundan iboratki kredit masalasi ya'ni ko'p firmalar kreditga beradigan firmalarda o'rtada bank aralashgan bo'ladi ya'ni bank pul tikadi firma o'sha şey, kredit asosida chiqarib beradi mana bitta firma bor ekan kredit asiya ularda bank aralashmagan ya'ni o'sha kredit aziya firmani o'zi chet eldan битовой texnika olib kiradi yoki bo'lmasam shu toshkentni o'zidan masalan битовой texnika oladida o'sha olgan molini kredit asosida ya'ni ı, bir yil davomida to'lab bo'lib bo'lib to'lab berishga beradi bu firmani qiziqdim shundan iborat ekanki bu yoqda faqat догоvоr qilayotganda ya'ni shartnoma tuzilayotganda shartnomada ikki xil yozib qo'yganki masalan o'n millionlik molni bir yilda to'lab berish bo'lsa agar masalan bir oy davomidagi belgilangan pulini uch to'rt kun yo besh kunga kechiktirsangiz u yoqda pena qo'shimcha soliq to'lashingiz kerak bo'ladi уже musulmonchilikda u to'g'ri kelmaydi ikkita ikki marta shartnoma o'shan so'ramoqchi bo'lganim agar bu yoqda bank aralashmagan <laughs> agar pena yozmasdan vaqtida to'lansa pena yozmasdan o'sha to'lov muddati kelganda vaqtida pulini to'lab qo'yilsa shu halolmi bismillahi rohmanir rohim alhamdulilloh vaalotu vassallam alla rasululloh bir birodarimiz kreditga mol olishni so'ragan ekanlar o'zlari savollarida o'zlari deyarli javob berib qo'yibdilar ya'ni bank aralashgan bo'lsa ustiga foiz bo'lsa mumkin emasligini va boshqa kredit firmalari masalan savdo molini o'zini mulkiga aylantirib olganlaridan so'ngra uni xaridor bilan kelishilgan holda xohlagan muddatga xohlagan summaga sotish imkoniyatiga ega bo'ladi albatta shunda ustiga o'zini foydalarini ham qo'yadi masalan bir necha oylarga bo'lib beradigan bo'lsa o'n million narx deydi agar birdaniga naqd olinadigan bo'lsa aytaylik sakkiz million bo'ladi narxi deydi xaridor xohlaganini tanlaydi so'ngra bu yerdagi shartnomada bitta xatosi o'sha savol beruvchini o'zi ham aytibdi shuni tan olibdilar peniyani tug'ishi ana yani shu shartnomasida agar muddatida to'lay olmasa penya tug'adi degan shart band aytilgan bo'lsa demak shu savdo fosil bo'ladi e, savdo fosil bo'ladi lekin abu hanifa rahmatullohi alayh savdo fosil bo'ladi ammo shuni fosilligini yo'qotib yuborib vaqtida to'lab borilsa o'sha penya tug'ilishlik sharoitiga yetkazmasdan to'lab yuborsa savdo durust bo'lib ketadi deb e, fatvo berganlar e, ya'ni e, bu degani e, o'sha penya tug'ilishga olib bormasligi kerak shartnomani o'zi fosil bo'lib turadi e, savdo durust bo'lmasdan turadi toki o'sha narsa to'liq ado etilgunigacha agar muddat muddatini ichida ado etib yuborsa savdodagi fosillik yo'qoladida savdo durust bo'lib ketadi mulk inshaalloh ya'ni tamlik bir biriga mulk qilib topshirishlik ro'yobga chiqadi durust bo'ladi mana shunday holatlarda iloji boricha albatta savdo fosil bo'lganligini e'tiborga olib aslida tuzmagan yaxshi shunday savdoga aralashmagan yaxshi bo'ladi vallohu alam bisvob